Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Yaponiya ajoyib mamlakat, u boy madaniyat va tarixiy an'analarga ega. Lekin yapon teleshoularini tomosha qilib, u yerda dunyodagi eng ahmoq odamlar yashasa kerak deb o'ylab qolasiz. Yaponiyaliklar juda ko'p o'qiydilar va ishlaydilar. Televizion esa ularni tarbiyalash emas, xursand qilish kerak. Shu sababli mamlakatda intellektual ko'rsatuvlar unchalik ham mashhur emas. Hozir siz yaponlarga qanday teleshoular yoqishini tomosha qilasiz. Ishonchimiz komilki, ushbu videoni to'liq tomosha qilib bo'lgandan so'ng siz kulgudan polga qulab tushasiz. Demak, assalomu alaykum. Ushbu roligimizga like-larni bang'illatib, portlatib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Siz tog'dan sirpanib tushishni yoqtirasizmi? Bizningcha bu ushbu qizlarning sevimli mashg'uloti bo'lsa kerak. O'ylashimizcha bu o'yinda kimning kiyimidagi qizil aylana markazga yaqin bo'lsa, o'sha g'alaba qozonsa kerak. Lekin bu aniq emas. Birinchi ishtirokchi g'alabaga yaqin kelganda, lekin ikkinchi ishtirokchida ham g'alaba qozonish uchun imkoniyatlar yetarli edi. Baribir birinchi ishtirokchi g'alaba qozongan ko'rinadi. Lekin yapon shoularda mag'lubiyatga uchragan o'yinchi unchalik ham tushkunlikka tushmaydi. Qiziq, bu odamlarga bunday shoularda ishtirok etish uchun qancha pul to'lashar ekan? Shaxsan men hech qanday pulga rozi bo'lmagan bo'lardim. Yuzingizga qandaydir noma'lum suyuqlikni sepishga rozi bo'lgandan ko'ra, qizlarning musobaqasini tomosha qilish anchagina qiziqroq. Balki ularga g'alaba uchun juda ham qimmatbaho sovg'a va'da qilinarmikan? Nima deb o'ylaysiz? Ushbu o'yinda g'alaba qozonish uchun nima qilish kerakligini xayolimizga ham keltira olmaymiz. Lekin jarayonni tomosha qilish baribir juda ham maroqli. Yapon shoularda g'alabadan ko'ra ishtirok muhimroq degan ibora o'z tasdig'ini topadi. Bizningcha tomoshabinlar ham g'olibni emas, balki eng kulgili ishtirokchini eslab qolsa kerak. Oddiy arqon tortishni tomosha qilish umuman qiziq emas. Shunday emasmi? Lekin chulka tortishni tomosha qilish anchagina maroqli, ayniqsa uni boshlariga kiyib olishsa. Ularning jiddiy yuzlariga bir qarang. Ishonchimiz komilki, agarda bu o'yinni ruslar o'ylab topganida arqonga aroq to'ldirilgan stakan, ukrainaliklar bo'lganda sala bo'laklari, belaruslar bo'lganda esa kartoshka bog'lagan bo'lar edi. Lekin yapon shoularda yaponlar qoidalari hukmronlik qiladi. Shu sababli arqonga zefir bog'langan. Siz 3 g'ildiraylik velosiped minganingizda yoshingiz nechida edi? 3-4 oshig'i bilan 5 yoshda bo'lgansiz. Bu yigitlarning yoshi biroz ulug'roq, lekin ularning vazifasi ham ancha murakkab. Pedalni aylantirishdan tashqari, ular shilamiga mahkamlangan idishdagi suvni ham to'kib yubormaslik zarur. Bir qarashda bular suvga sakrashga tayyorgarlik ko'rayotgan oddiy suzuvchilarga o'xshaydi va ular haqiqatan ham sakradilar, lekin suvga emas. Finish chizig'iga suzuvchilarning o'rniga ularning kichkina nusxalari kelish kerak. Ishtirokchilar shunchaki bor kuchi bilan trubkaga puflashlari kerak. Bu ikkalasi esa lastalarni taqib oldilar, lekin suvga sho'ng'imadilar. Buning o'rniga ular qo'llarida osilganicha lastalar yordamida bir-birining yuziga zarba bermoqdalar. Har qanday yakka kurashlarda yuzni himoyalash zarur. Lekin ushbu aqldan ozgan musobaqa ishtirokchilari bunday imkoniyatdan mahrum bo'lganlar. Agarda ular qo'li yordamida yuzini to'smoqchi bo'lsalar, shu zahoti pastga qulaydilar. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, bu o'yinning qonun qoidasini bilmaymiz. Bu yerda birinchi aks urgan ishtirokchi g'alaba qozonsa kerak, balki aksincha, iloji boricha uzoqroq aksi urmay turish zarurmikan? Qiziq, bunday musobaqada ishtirok etish uchun o'yinchilar uzoq vaqt mashq qilisharmikan? O'zi umuman uzoq vaqt aks urmaslikni mashq qilish mumkinmi?
Bizningcha yaponiyaliklar olimpiada o'yinlarini tomosha qilayotib juda ham zerikib ketsalar kerak. Chunki ularning o'zlari zerikish degan so'zni bilmaydilar. Oddiy yugurishni biroz bo'lsa-da qiziqarli qilish uchun yuguruvchilarga shallar kostyumini kiydirish kifoya qiladi. Ba'zi yapon shoulari juda ham xavfli ko'rinadi, lekin xavotirga o'rin yo'q. Bu yigitcha yumshoq o'ringa yiqildi. Balki sizga yaponiyaliklar vaqtini behuda sarflayotgandek ko'rinishi mumkin. Lekin siz o'zingiz ishdan so'ng do'stlaringiz bilan shunchaki pivo ichadigan bo'lsangiz, siz vaqtingizni yanada behuda sarflagan bo'lasiz. Bular har holda o'z sog'ligiga zarar yetkazmaydilar. Bu yigitchadan Bruce Willis ham qo'rqsa kerak. U qattiq yong'oqlarni qanday qilib chaqayotganiga bir qarang. Qiziq, bu o'yinda g'alaba qozonishga yordam beradigan mashqlar bormikan? Siz noto'g'ri o'ylamang, meni bu o'yinda qatnashish niyatim yo'q. Shunchaki bu yigitchaning mashg'ulotlarini tomosha qilish qiziq bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim. Yoki buni ko'rmagan ma'qulmikan? Nima deb o'ylaysiz? Bu o'yin inson tetrisi deb ataladi. Bu yerda eng asosiysi tanani to'g'ri shaklga keltira olish. Tushunib turganingizdek, bu yerda tananing egiluvchanligi katta rol o'ynaydi va ushbu o'yinchida bunday qobiliyat yaxshi rivojlanmagan ko'rinadi. To'g'risini aytadigan bo'lsak, bu hech qanday tetris emas, balki afsonaviy o'yinning achinarli ko'rinishi. Bu yigitlar bir-birini juda hurmat qilsalar kerak. Haqiqiy erkakcha do'stlik mana shunday ko'rinishda ham bo'lishi mumkin deb kech o'ylamagan edik. Lekin ularning xursandchiligiga bir qarang. Siz do'stlaringiz bilan vaqtingizni qanday o'tkazasiz? Bu haqda albatta izohlarda yozib qoldiring. Balki yadro uloqtirish ancha qiyindir, lekin pitsani mikrotolqinli pechga uloqtira olish qobiliyati hayotda juda ham kerak bo'ladi. Yaponiyalik yigitcha buni qanday mohirlik bilan uddalaganiga bir qarang. Ushbu o'yin mobanida ishtirokchilar bir qator bosh qotirmalarni yechishiga to'g'ri keldi. O'yin ssenariysini oldindan aytib bo'lmasdi. Yakunda Vantuzni ushlab qolishga ulgurgan ishtirokchilar g'alaba qozondilar. Qolganlar esa pastga quladilar. Aynan ushbu narsa ishtirokchilarni mag'lubiyatdan qutqarib qoldi deb kim ham o'ylabdi deysiz? Menga yapon shoularida aynan nimasi ma'qul kelganini aytayman. Ular g'olibga ham, mag'lubga ham umuman hammaga ijobiy his-tuyg'ularni hadya etadi. Axir hech kim hech qachon raqibi undan oldin Vantuzni ushlab qolishga ulgurib qolgani yoki pitsani mikrotolqinli pechga aniqroq otganidan tushkunlikka tushmaydi-ku. Jinsiy tenglik uchun faol kurash olib borayotgan yevropalik ayollar hech qachon yapon ayollarini va yapon shoularini tushunmaydilar. Ular hatto hayotni ham tushunmaydilar. Men ushbu musobaqaning mohiyati nima ekanligini bilmayman. Ushbu o'yinda g'alaba qozonish uchun nima qilish kerakligini ham bilmayman. Lekin men allaqachon unga muxlisman va har qanday ishtirok uchun muxlislik qilishga tayyorman. Shoshmang, men qizishib ketdim shekilli. Endi men faqatgina ushbu qizga muxlislik qilaman. Ushbu o'yinning mohiyati nimada ekanligini bilmadim, lekin endi yapon shoulari orasida bu mening eng sevimli shoumga aylandi. Ko'plab bolalar muvozanatni yo'qotgunga qadar o'z o'q atrofida aylanishni yoqtiradilar. Biz shunchaki yoshimiz o'tgan sari vaqtni bu tariqa o'tkazish usulini esdan chiqarib bordik. Yaponiyaliklar esa uni yanada rivojlantirdilar. Ular beysbol bitalariga peshonalari bilan turadilar va yiqilgunga qadar aylanadilar. Yuziga yopishtirilgan durbinlar sabab yaponiyalik futbolchilarga to'p anchagina yaqinda turgandek ko'rinadi. Ular to'pni tepish uchun qo'llaridan kelgancha harakat qilmoqdalar, lekin buni uddasidan chiqa olmayaptilar. Balki biz odatiy o'ynaydigan o'yinlar yaponlarga juda oddiydek tuyular. Shu sababli ular bu o'yinlarni murakkablashtirishga harakat qilsalar kerak. Nima deb o'ylaysiz? Yapon o'yinlari qanchalar g'alati tuyulmasin, ularni haqiqiy ustasi bo'lish uchun yillab mashq qilish zarur. Bu o'yinchi shinani qanday masofaga uloqtirganiga bir qarang.
Bundan tashqari doyurak bo'lish ham zarur. Bu yigit nishonlarni buzib o'tib hovuzga tushishi kerak edi, lekin u hovuz yoniga tushdi. Bizningcha u qiyin yo'lni bosib o'tdi yakun desa, qattiq og'riqni boshidan o'tkazdi. Lekin atrofdagilarni xursand qildi. Bunday o'yinlarning asl maqsadi ham shunda. Ona toshbaqa va bola toshbaqa qiyin yo'lning boshida turibdilar. Ular murakkab yo'lni bosib o'tishlari zarur. Birgina nojo'ya harakat va ular pastga qulaydilar. U holda ular o'z maqsadiga yeta olmaydilar. Yo'q, bu Pixar'ning yangi multfilmi emas. Navbatdagi maroqli yapon shousi. Bu o'yinning qoidalari anchagina oson. Bir ishtirokchi stulni iloji boricha baland ovoz chiqargan holda yerga qo'yish kerak. Ikkinchi ishtirokchining ko'zlari bog'langani va u ovozdan stul qayerdaligini anglab, unga o'tirish zarur. Ko'rib turganingizdek, bu ishtirokchi vazifasini uddalay olmadi. Kulgili harakatlariga qaramay, bu ishtirokchilarni haqiqiy xavf kutib turmoqda. Signal berilishi bilan ularga qarata har xil buyumlar uloqtiriladi. Ular orasida bowling shallari ham mavjud. Albatta, hamma ham ularga chap berishga ulgurmaydi. Ko'p hollarda bu o'yin jiddiy jarohatlar bilan yakunlanadi. Yaponiyadan olisda tug'ilgan odam uchun ushbu shouning mantig'ini tushunish anchagina qiyinchilik tug'diradi. Bir xonada biznesmenlarning rolini o'ynayotgan odamlar o'tiradi, qo'shni xonada esa ishtirokchilar ssenariyni o'qiydilar. Ular tutilib qolsalar yoki o'qish vaqtida xatoga yo'l qo'ysalar, biznesmenlar o'tirgan xonaga niqob taqqan odamlar kelib, ularni rezina dubinalar bilan uradilar. Tomoshabinlar xursand, soxta biznesmenlar esa unchalik ham emas. Biz quyidagi hodisani faqat yana qo'rqinchli tushimizda ko'rishimiz mumkin. Lekin yaponiyaliklar esa bunga ixtiyoriy ravishda rozi bo'ladilar. Ularning yotoqlari katapulta bo'lib, tomni buzib bulutlar tomon uchib ketadi. Shubhali zavq. Ularni bunda ishtirok etish uchun qanday qilib rozi qilishlarini faqatgina taxmin qilish mumkin. Bugun e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.